Biz sevgen, biz sog'ingan, biz uchun qadrli bo'lgan inson allaqachon o'z manziliga ketib qolgan. Biz u yo'q yo'laklarda, u yo'q uyda, u yo'q xonada yashashga o'rganyapmiz. Eslasak, ko'nglimiz ham yorishadi, ham yig'laydi. Agar mana shunday yaqiningiz hayot bo'lsa, unga ko'proq mehr bering. Hozirgidan ham ko'proq. Agar sog'inch tuyg'usiga begona bo'lsangiz, bizning qarashlarimiz ayro. Bizning bu xonamizda sog'ingan insonlar bilan dardlashamiz. Endi ezilasiz, polizga ezilasiz. Farangiz jon asa qizim. Bularsa qo'sayman, ko'tara olmayman. Namozda o'qirdi, roza tutardi. Farangiz deganda mana hamma narsa farangiz. Hamma joyda farangiz. Atrofimda nafas olayotgan havoda rangda shularda umuman atrofdagi hamma narsa farangiz bilan bog'liq. Hozir bo'lsa juda urushib yurardi. Nimaga hozir eslab gapira olmayman buni. Ukasi armiyada edi. Dadasini yo'qotib qo'ydik. Aza tutdi. Aytdiki, endi ukasiga mehri umuman boshqa, umuman hammalarga mehri o'zgacha edi. Hamma narsani, hayotdagi hamma narsani sevardi. Endi ukasiga jonini berardi. Boshida menga aytdiki, oyijon dedi, hozir ukam oldiga boramiz dedi. Bitta o'zi ko'tildi. Mm-hmm.
ko'rdim. Siz his qilganingiz, men his qilganimni ko'rib juda ezilib ketdim o'g'lim. Chiroyli bo'lib boraylik dedi. Chiroyli. O'zingizga rossiya yaxshi chiroyli qarang. Sochlaringizni chiroyli qilib boring. Men o'tinaman sizdan dedi. Hayotda hech kimman dedi. Hiç kim rahmi kıymasın sizge dedi. Bordik. Kurdu. Hayatta kulmagan bola şunu kursam oldu genelimiz kurup. En ottan çıkardığımızdan keyin sıkıldık. Lekin bola yokatış Üçleyim var ki, onamdan şuna var, indi. Çünkü bu cüdari, rahmetli oyum, dadamızdan yok etkenlerdi, ozlarını bölmeyi kaldırdı. İndi bana, cüdeyem yaş korandı adam, uzgeçe korandı. Bana onamsız, onamsız, şu buyurlarını kurtar görürler. Ama yolları yağılıp, kulpa olma kaptı, örgütkenler. Şunlar sana okusayın deneyini boradı. Kızlarım ki şunla kulağını boru, kuyularda kursan buradan da değildi. Anaş 12 yaşımdan kıyadarsam mı? Oku görürdüm. Ama yapı bile bana mazorga barışken. Bu ara ben de turu aldım. Yani ulaşsam okulmaz, ama bilerdi. Yok ben bu ara ben deyemden. Ama ki hemen sonra geldi ki Ruhsat eriyle iltimas dedi ama. Ben şu buna borsun dedi. Şimdi ondan sonra hala hala bana adam ne dedi bana vakt uzatadı, vakt uçuşu bulan, sonucun dert küçülü yok atadı. Bulma yengem. Birbiri yoldan ketadı, sonucun uzun mu, cihanım mı uzat vakitlerimizde. Terilip duruştu, akam da okam. Kanaklı bir islerisiz. Dada yok, ona yok maslaha derdiyen. Yani bu boşluğu yetinmez adı. Bugün bir günde. Şurada kub kitap okudum. Herkes yetkenden ki. Vada bir gün bugün yoramayım adı. Herkes yoldan bir adı mangim adı. Farkını sezip durabandı. Herkes bana dalda bulup, küçü verip, hayat geçir şimdi, apas ol şimdi. Yoldan bir adı. Farangiz boşka çaydı, boşka çay. Çünkü bana şu küçüğüne kızıya Allah'ım şun değilim, yıkır bir ya. Hamılar sana yaş korardı, her kim de yaş korardı. Uzunluğun yakını ne, cigarı diye yakış korardı. Hama gitadı. Hama bu dünyada utkinçi de. Lekin Farangiz ketkende toşabı yoladı. Erkeğden okur bir yalaştı. Olma gelmen hayatı. Ben gidaldım. Verişke, sorçum Moskva'da, Amerika'da. Kestoşlarım, sınırdoşlarım telefonu koyan. Mali yukarıştan kura, oz değilse durup ve giyip doktu bir yıkla geldi. Farangiz bir butun idi, bir butun idi de. 25 kez olup şunca mihir kazanıp, ve bu mihirini hamaya bir parça, bir parça, bir parça bitti kuruşta, mülakatta. Tardım kılışı, soğuğa kılıp, Takat gitti de, muhabbet de gelir sana. Bir günde, bir madde, salon vergen adamların hem kapını içtim de, hayatımda Farangiz yok dedi bak. Bana şu bitti salon vergen de, şunçeli yüreğimizde kap gitti de. Farangiz bile mülakatta bu gelirler, bir yok gelirler, karımdaşlar, sonuçta, cigare bana, Firdevs. Firdevs kanatsız kaldı. Yaşayan, şu oğlumun kudayım bana tadım
Qatı soğuğa sifatı da. Çünkü bu bola xop deb tug'ilgan bola. Farangi shunga ham ishonib ketdi nimadir. Hozir 21 yoshda lekin ko'zimga shunaqa tikilib turadi. Kichkina shu 1 yoshlik, 2 yoshlikdan esimga shunda kelib ketadi chunki mana shu kichkina ko'zlarining ichida va shu kichkina bolada mut bo'lmasam katta yigit bugungi kunda. Oyi. Boshida bilasizmi, oyog'im tegida yotdi shu bola. Sekin qarasam, nafas olmadi degan ma'noda-da, men bilaman o'g'limni, o'zi kam gap, o'zi juda kamtar bola. Yonimda darda bo'lib, hamisha yonimda. Bilaman Farangiz shunchalik yaxshi ko'rganda, men bunga ishonaman-da. Bizga ikkalamizga yordam beryapti. Beradi ham. Bilaman. Osmonlarda ham qanaqadir bir xayriya ish bilan bor. Buni 100% bilaman buni. Juda ko'p savollar bo'ldi. Nimaga? Lekin atrofimdagi odamlar hammani har xil misol uchun, lekin bitta-bitta terib-terib olgan gaplari quloqimga quyilib va meni qanaqadir sal menga yengillashishimga yordam bergan gaplar ham bo'ldi. Mana yaqinda Shuhrat Qayumov meni o'zimni kursdoshim o'tib qoldi. Lekin Farangiz o'tganda doim yonimda yurdi. Endi u bola juda ham kamtarin bola, ilmi bor bola, besh mahal namoz o'qiydigan bola edi. Shuhrat aytdiki, "Pot yedi de, sen xafa bo'lmagin. Jannatda ham har xil joylari bor" dedi. Xur qizlari bor, bilasan dedi. "Ha" dedi. "Xur qizlar atrofida aylanib yuribdi. Ha. Lekin" dedi, "sen qizing" dedi. "Bu meni qizimam. Jannatni eng to'g'rida" dedi. "Eng to'g'rida, mana sen aktrisasan. Agar shu narsani tasavvur qilsang, balki senga yengilroq bo'ladi" dedi. "Mana Qur'on kitobi eng qadrli joyda turadi, baland-baland eng baland joyda turadi. Sen qizing meshda" deyapti. "Nima degani u mesh desam?" "Bu" dedi, "Qur'on turadigan joy" dedi. "Jannatda eng to'g'risi sani qizing." Yana bitta odamning gapi yordam berdiki, farzandni o'zi tug'ilishdan oldin ruhi tanaga kirishdan oldin farzandni o'zi tanlarkan o'ziga ota-onalari. Va har kuni Farangiz bilan gaplashganimda tashakkurlar aytaman Farangizga, chunki meni tanladi. Balki menga 25 yil kam, juda kam. Lekin 25 yil beqiyos sevgini ichida yashash bu juda ham ko'p. Mana keyin o'lada tushdi. Hazillashib aytardimki, "Farangiz, sen mandan vaqtliroq, sen bosh rollardan boshlading, mana oyijonda o'ynading. Endi oyijon kinosi bilan ham juda ham ko'p narsa bog'liq. Birinchi premyerada, birinchi qatorda o'tirganimizda endi bunaqa ko'p tomoshabinni ichida hozir sahnaga chiqaman degan narsani endi men baribir bilardimki, chunki men ham xuddi shunaqa yoshda chiqqanman. Ular beradi hozir senga. Sekin tayyorlab, tog'asi juda chiroyli ko'ynak olib berganda, o'zi ko'ynak kam kiyardi. Yarashardi, kam kiyardi. Shim kiyib yurardi o'g'il bolacha bo'lib. Lekin shunaqa juda chiroyli tufli bilan prinsessalarga o'xshab g'alati bo'lib qoldi bola. 6 yoshli bola taxta bo'lib qoldi. Qanaqadir shuncha kino o'ynadi bo'lmasam, kinoning ichida shuncha vazifalar berildi. Vazifalarni a'lo darajada bajargan qizcha
özünü yoqatıp qoydu da. Nima qilishini bilmay turdi. Baytimki, xuddi bir qo'rchoqni olib shuni sahnaga qo'ydim deb Farangiz dedim. Başta turganda hozir dedim, mana shuncha odamlar senga gul beradi. Rosa chiroyli gullar beradi, sen xop dedi. Birinchi namoyishi bo'lganda katta zalida biz endi birinchi qatorda men, bibisi, onam, tog'alari hammamiz o'tiribmiz-da. Bolam sahnada turib, faqat ko'zi banda. Faqat qarab-qarab. Endi dalda bo'lib, dalda beryapsiz. Dalda berib, ruhini ko'tarib ana qilmoqchi bo'lib turdim-da. Hech kim qaramayapti. Faqat menga qarab kulyapti-da. Endi juda-juda katta-katta ichlida gullar berishdi. Endi namoyish boshlandi. Endi rahmatli oyim o'zida yo'q xursand, endi ichida o'tayotgan gaplarni men bilaman. Chunki men farzandlarman. Dadamizni yo'qotganimizda bu yonlarda men edim. Endi ko'zlari to'la yosh, yig'lavotirdi. Endi afsusda. Mana dadasi ko'rmadi rahmatli shu navarasini deb. Men endi yig'lab yotibman, shunaqa yig'laydigan birikta joylar bor, ichimdan o'tadi. Yaxshi, mana shuncha qarindoshlarim bor. Endi O'zbekiston xalqi bor. Orqasidan keyin Fatimani qizi deb o'shanga o'ynadi-yu, eplomapti degan gapini mana o'g'lanim, mana qizim, voy, mana shunchalik, voy, zo'r o'ynabdi desam, mutlaq qarasam Farangizni ko'zi to'la yosh, kichikina bola endi shunaqa yig'labdi. Farangiz, nimaga xafa bo'lasan? Qanaqa zo'r chiroyli o'tyapti. Voy, odamlar kulib yotibdi mana. Tomoshabinga yoqdi hozir. Tayinlayapman-da hozir. Kino tugash bilan titrlik ketadi dedim. Shunaqa olqishlar olasan dedim. Sen bolam bechira endi yerlab dodlayapti. Xo'p, sen nimaga yig'lamasan desam? Mama dedim, sen Yaponiyaga borgim kelyapti deb yig'lamasdi dedim bolam. Yaponiyani esla. Shunchalik kamtar edi insoniy jihatlarni olib qarasam, meni idealim Farangiz ekan. Chunki men Farangizga shu ichki dunyosiga balki mashinchaga baribir meni farzandim. O'zidan o'zi Farangiz shunchalik bo'lmagan, chunki keyin degan narsa bor, tarbiya degan narsa bor, mehr degan narsa bor. Bu qizni qanchalik hammani kutganini faqat shu yaqinlarim biladi. Uni akam juda kutgan edilar. Akam oxirgacha o'zlariga endi ichiga sig'masdan har bitta gapirga etardilar. Shu sani qizing boshqacha tug'iladi. Voy, nimaga hammayapti? Desa, yo'q, lekin sani qizing boshqacha bo'ladi. Birinchi shunday yuzini ko'rsatishganda tavba deb qo'yganman-da. Chunki shu meni yuzimni kichkina qilib qo'yganda juda ham o'xshagan edi menga. Juda ham xuddi menga Fotih qarab turganday. Sizlarni dugona deyishardi. Ko'plab tadbirlarda, marosimlarda birga ko'rardik, havas qilardik. Munosabatlaringiz haqida gapirib bering. Oxirgi yillari juda ham yaqin bo'lib dugonalardek bo'lib qoldik-da. Ichim. Bilasizmi, men shu oxirgi saxovat shouga Samarqandga borganimizda taklif tushdi, aytdiki, opa, shunda Samarqandga boringda, u ko'rsatuvni men ko'rmagan ekanman. Shunaqa ovqat qilishadi. Siz shu juriyda o'tirasiz. Muhokama qilib, baholab berasiz. Farangiz shunchalik ko'p ishlardiki, charchaganini bilganman-da. Keyin aytdimki, mayli bittagina dedim, shartim bor. O'zi shart qo'ymayman hech kimga. Farangiz bilan boring dedim. Farangiz bilan shu 2 kun ozgina dam olib kelsin, chunki Samarqandni juda ham yaxshi ko'radi. Voy, mayli, joy bor marshrutkada. Yotoqxonada ham shu gostinitsada birga ana qilasizlar. Hech anaqasi yo'q, muammosi yo'q. Farangiz
Endi bilmayman shu bilgandimi bu. Shunaqa xursand bo'lib ketdi. Shunaqa ichiga sig'may sakrab yurdi. Bora borgunimizcha marshrutkada hamma bilan gaplashib gazetaga borganimizdan keyin 3-4 soat dam olishga vaqt berishdi. Chunki kechasi olamiz, qorong'u tushish kerak dedi. Farangiz shunday yotdi-da 4 soat qimillamay yotdi. Nafas olmay yotdi, shunaqa dam oldi, shunaqa uxladi. Miriqib-miriqib uyg'otishga ham bir anaqa qildim. Xijolat bo'ldi, voy davoti chiroyli. Kirib borishimiz bilan endi choy uzatildi. Muqimin aktrisalari, Hamzada aktrisalari gapdan gap chiqdiki, voy dedi. Biz umuman ovqat qilishni bilmaymiz. Voy siz qayerdan qaytsanaqada keldingiz? Voy dedim, yo'q, men juriman dedim. Men ovqat qilmayman dedim. O'zi ikkita ansambl, ikkita kollektiv dedim, men sizlarni oraylardan naqmayotsam, voy. Voy, yaxshi bo'lardi-yu. Sarkot yoshi kattaroq desa aytdilarki, Fatima ham biz uyalib qolamiz, bo'lmasa iltimos. Iltimos ha, deb qo'ydilar-da. Yo'q, hozir men davleniyam ham chiqib o'tdi. Og'izlarim qurib dedim, men agarda yutqizib qo'ysam dedim, men prosta o'z filmim bilan dedim. Xo'p dedim, hayotimda qanaqadir juda katta yo'qotish. Yo'q, men iltimos dedim, men boshqacha men dam olib ketay dedim, keldim mana sizlarga boqa. Hazil ma'noda gapirilgan gap bo'ldi-da. Qizim hech qachon menga misol uchun tanbih berib, maslahat sifatida u bu narsa sekingina u bu narsa gapirishga o'ziga azgina nima deydi, ep ko'rardi, lekin chiroyli, juda chiroyli. Sekingina yonimga keldi. Yalinishmadi sizga dedi. Xo'p, deya qoling dedi. Iltimos dedi, men uyalib ketaman dedi. Voy, bir jerkib tashladim, Farangiz ham bilmaysan, u nimaga aralashyapsan, u bizani ishimiz dedim. U boshqa. Hazil sifatida, voy, nima qilamiz, biz ham nima qilamiz, voy, endi mayli, lamon cho'zib berardim, lekin lamonni anaqasiga yetsam, voy, hamma narsa to'g'rilab beramiz, hozir bozorlar qilib kelamiz. Endi Farangizni gapi deb, mayli, danaqa xafa bo'lmasin deb lamon cho'zdik. Farangiz yordam berdi, Farangiz kadrga ham kirdi. Bo'lmasam tomoshabin sifatida borish kerak edi, lekin bizani komandaga qo'shildi. Ana o'sha yerda yayrab, o'sha rolikda ham qolgan, o'shani yopib. Mamdanga qilib. Mana da Farangiz, mana Farangiz sochini kesmasdi, Farangiz qoshini termasdi. Bu narsani yaxshi ko'rardi, tabiiylikni juda ham yaxshi ko'rardi. Fe'li shunaqa. Xafa qilishdan qo'rqardim, mana shu farzandim umuman menga qiyinchilik tug'dirmasdan bir butun muhabbatda tug'ilib, meni ayab qandoq katta bo'lib qolganini o'zim bilmadim. Vaqtida uxlardi, vaqtida ovqatini yerdi, faqat kulib yurardi. Endi ko'z tegan degan qizidi. Boshidan to'g'rixonada ham doktorlar kelib, aylanib, bittasi kelib urishib ham berdi. U paytda endi bir 10-10 ayollar yotardi. Bitta palatada. Endi bitta uchrashuv shu bo'ldi, tug'ilganda bo'ldi-da, endi intizorlik bilan baribir kutasan. Men o'zim bolajonman, juda ham. Ana meniki keladi, voy, qanaqa bola tug'dim deb o'zimga xursand bo'lib o'tiruvdim. Palataga birinchi endi emizishga bolalarni olib kelishdi, tashab, hamma oldiga tashab ketishdi. Men oldimga endi hamma ro'molchalar kiyib, hamma qo'llarini yuvib, endi emizishga tayyorgarchilik ko'rinayotgan paytda shuni qarasam, yonimda yotibdi. Endi hammasini rolimdan qilib bog'langan chaqaloqlar, hammasi bir xil. Lekin men yoshligimdan qo'shnilarni bolalarini ham ko'tarib olardim, beshikdan yechib olardim, o'ynab turardim. Keyin rosa yaxshi edim bolalarga boqishga ham, qarashga ham. Sekingina keyin yana bog'lab qo'yardim beshikka. Endi men o'ntakam birda tuqqan bo'lsam, kechasi qorong'ida
ertalab soat 6lik anaqaga olib kelishdi de. Qarasam boshqacha bo'lib tuyuldi o'zimga. Endi qo'limga qoldim. Hamma qo'liga olib yotibdi. Mana biz ham oldik. Ha, xalatlar mana qilib ham jo'ndi. Qarasam endi farangiz masdi. Ha. Xafa bo'ldim. Juda xafa bo'ldim ki endi xayolimda bu yo'q. O'zgartirib qo'yishgan keldim. Çünkü endi to'g'ri xonada endi qana qilib hammaning o'zining nomeri bor. Endi uyatam bo'lsa kerak edim. Chiroyli bola tug'dim, endi bu sar boshqacha ekan. O'zimga ishonmasdan chaqaloqni orqasidagi shu yozilgan yozuvini qaradim. Devochka degan 3200 kilosini yozgan. Hamma narsasini yozgan, to'g'ri kelyapti. Devochka kilosi, razmerlar to'g'ri kelyapti. Mayli ekan deb sekin emizishni boshladim shu qizni. Xafa bo'lib. Mundoq qarayman, mundoq qilaman, anaqasini ochaman. Birdaniga bitta doktor chopib kirdi-da, "Где 27-й номер? Что? Где 27-й? Вот 27-й номер. Мамаша, это же не ваша, там мамаша с ума сходит в другой палате." Dedi, shart olib ketdi. Ye. Umuman boshqa bolani olib kelgan ekan. Dukur-dukur-dukur. Amaniki qani dedim. Maniki qani dedim. Yo'q, keyin Farangizni peshindan keyin birinchi kamleniga olib kelishganda endi o'sha nima shundoq qosh. Qosh endi har-har shunaqa qop-qora, lekin qo'shma qoshdi. Xuddi surma surgandek. Ovozi ham o'zimga o'xshagan anaqa yo'g'on edi. Shunday olib kelardi, kalaskada olib kelardi, 8 ta chaqaloq qilsa va maniki ovozida tanirdim. Keyin hamma joyga ta gap tarqaldi. Endi voy shunaqa chiroyli bola. Voy qoshini ko'rsangiz mana bunaqa. Endi uni yashirardim, chunki tug'ilishda ozgina muammo bilan tug'ildi, qusardi. Faqat qusardi, yeganini qusardi. Operatsiya qilamiz deyishgan 5-chi kuni. Onam rahmatli, men tu mizrafgacha boraman, qo'lingni tekkizginda shu bo'lgan dedi. Oyim va. Yo'q, keyin 6-chi kuni детский врач чақырып, "Mana bolangiz yaxshi." Ulardan o'tdi-ku, 1 yoshgacha endi shunaqa pompaloq bola bo'lib o'stiki, hammadan rashq qilardim. Hammadan rashq qilardim. Hozir ham xayolimda sochim Farangiz hech qayerga ketmagan-ku. Endi uchib yuribdi. Xuddi Farangiz kichkina bo'lib, mana shunaqa kichkina Farangizcha bo'lib qolgandi. Men yuragimga uni joylashtirib, hamma joyda olib yuraman. I hammadan rashq qilib yashiraman. Mavrudi payti aytmoqchi bo'lgan gapim Instagram'da Farangiz'i straniçkası var. Var, var. Haliyan var. Var. Bula diyem. İlmi borla bilen maslahat kıyam ben. Cüda kubçilik bana şu komentariyelerde, izahlarda yaş yaptı ki, opta şeyle, Farangiz'i rasmlarına opta şeyle. Qiynanadi bu qiz. Narigi dunyoda savol javob bor. Deb yozishgan. Yozishgan. Lekin meni qo'lim ko'tarilmaydi, chunki biz yaxshi niyatda Farangizni eslagan holda, mana Farangizni xotirasi sochim o'chib ketmasligi uchun, bu men uchun sochim ona uchun mana biz telefonimizni ishlatganimizni mani qizimdan bu narsa kelib tursa, qanaqadir xatlar kelsa, rasmlar kelsa, xuddi men bilan gaplashgandek bo'lamanmi? Lekin javob bera olmayman. Shu tomoshabinlarga, lekin ko'pchilik bilan hammasiga ham javob bermayman. Faqat shu izohlarni o'qib turaman-u, lekin bilganimdan qolmayapman. Fotima opa, o'sha ijtimoiy tarmoqlar haqida gap ketdi. U yerda juda ko'p izohlarga ko'zimiz tushdi. Aynan Fotima Rejimetova sabrli ayol deb ham izohlar qoldirishgandi.
Bu gap qanchalik to'g'ri? Yaxshi, o'g'lim kelmadi shu intervyuga. Chunki yuragi eziladi. Farzand yo'qotish deganingizni so'raganingizda bu narsa izohlar bilasizmi qachondan boshlandi? Mukofotlandi-yu bizani ayollarimiz. Opera balet teatrida Farangiz uncha ko'p o'tmasdan taklif bo'ldi. Tomoshabin zaliga taklif qilindi. O'shatda bir narsa yoqqandan keyin azgina iljayganimdan boshlangan bu narsa. Mana qizi o'ldi-ku. Bu ayol kulib yuribdi-yu degan narsani. Yaxshi ham bahona bo'ldi intervyu tomoshabinlarimizga. Biz yashab turgan joyimizda poyezd yo'li bor. Ana o'sha yerda yer chaynab dotlaganlarmi? Faqat o'g'lim biladi. Bu dard qanchalik og'irligini bir xafa ham bo'ldim. To'g'risi, mana misolchun men yashiradigan odam emasman-da. Sen farzanding olsa qanaqa bo'larding degan narsani so'ramoqchi bo'laman. Instagram'da yozgimam keladi. Chunki hamma bu dard bilan individual kurashadi. Kimdir o'sha narsani Firdavsga ham aytgan, shu ona agarda o'kirib dotlab, ana qilsa yordam bo'ladi. Oning qara ichiga yutib, men endi Firdavsni shunda ko'raman. Qilaman de. Og'ir. Poyezd yo'liga chiqib, qorong'ida baqirganlarni butun qibla eshitadi. Qani. Yana Farangizni gapi esimga tushadiki, o'sha Firdavsning oldiga borganimizda ona hech kim sizga rahmi kelmasin, iltimos. Dirdi. O'ylaymanki, mana hozirgi kunda juda ko'p odamlar ko'rganda, "Voy, o'zgarib ketibsiz-u, voy, mana bunaqa qilibsiz-u." Men buni shaxsan Farangiz uchun qilyapman. O'zimga qarab, endi bu tashqi narsalar, ichimda nima bo'layotganini va o'g'lim uchun qilyapman. O'g'lim har kuni ko'zimga qaraydi. Kulsam xursand bo'ladi. Sanani qilsam, "Mam, nima bo'ldi? Nima bo'ldi?" Yo'q, hech narsa emas. O'ylaymanki, agarda tomoshabinlarimiz ba'zi birlari hammasi ham emas. Hamma tomoshabinlarimga tashakkurim aytaman, chunki ular hammasi menga dardkash bo'lishdi. Lekin bir ikkitasi ana hozir aytaman. Ha, sizlar meni sochimni yulib, tirbalarcha ko'chada oyoq yalang yurishimni xohlayapsizlarmi? Menga hammani rahmi kelish uchun, qara, voy qizini orqasida shunaqa bo'lib qolgani-ya. Afsus degan narsalarni deb xohlayapsizlarmi? Bo'lmaydi bu narsa. Bu narsa bo'lmaydi. Yoki ikkinchi narsani balki kimdir xohlagan PR uchun yoki reklama uchun Farangizni ketidan tapitib o'lib bersam, balki bu ham juda ham katta reklama bo'lardi. Lekin narsani qila olmayman, chunki o'g'lim bor. Menga odamlarning fikri, mulohazalari umuman qiziq emas. Men bugungi kunda faqat o'g'lim uchun yashayapman. Va Farangizni ruhini
xafa qilmaslikka harakat qilyapman. Fatima opa, eshitishimcha Farangiz vafotidan so'ng u haqdagi intervyularni rad etgansiz. Nimadan cho'chidingiz? Ochiq gap, bu qiz juda katta e'tiborga loyiq qizda, hurmatga. Shunchaki anons sifatida 5 minutlik, shunchaki bir 10 minutlik intervyu bermoqchi emasdim va tayyor emasdim. Provokatsion intervyu qilmoqchi bo'lgan bitta bola 88 marta so'radim. Farangiz to'g'risida gap ketadimi yo'qmi? Yo'q, opa ketmaydi. Ijodingiz to'g'risida. Farangiz to'g'risida gaplashamizmi yo'qmi? Yo'q, bu gaplashmaymiz. Bo'ldi. Telbalarchi kelib, Muhammadun, au, bilib turgan ekan. Undan oldin hamma joyga e'lon ham qilgan. Fatima Rejametovadan kutilgan intervyu qizini haqida degan mavzuni bo'lmasam o'zgartirgan yoki meni tayyorlagan shu narsa. U Farangiz dedim, xotirasiga siz qilayotgan ishingiz umuman noto'g'ri bo'lgan narsa. Men yo beraman, yo bermayman. U anaqasi bor chunki sababi bor. Nimaga bermayotganligimni. Chunki men kino o'qimoqchi edim. Men dokumental film olmoqchi edim. Ana bu Farangizning darajasi. Bunga she'rlar yozish kerak. Hikoyalar, kinolar, qanaqadir pul ishlash uchun YouTube'ga yoki qanaqadir reklama uchun qilinadigan narsalar emas, deb bu. To'g'ri. Fatima opa, Farangiz tug'ilgan kunlari qanaqa o'tadi? Juda chiroyli faslda tug'ilgan, aprel oyida butun daraxtlar oppoq. Juda ham yaxshi ko'raman bu bahorni. Mana yaqinda 7-aprelda tug'ilgan kunim bo'ldi. Tug'ilgan kuniga mana Farangiz sal shu darajasiga boradigan endi o'zimda shunaqa endi tuyg'u tug'ildiki Farangizni tug'ilgan kuni bilan tabriklash. Lekin formasi shunaqa chiroyli bo'lish kerakki, o'ziga o'xshagan chiroyli, o'ziga o'xshagan ma'noli va bu narsaga meni yaqinlarim hammasi yordam berdi. Bizni teatrimizda ishlaydigan Sasha Kalmagorov o'zi she'r yozadigan juda ham yaxshi inson. Farangizni mana shu kichkinalikdan teatrda ko'tarib yurardi. Ishonasizmi, men kechasi endi xayolim u bir kunda bo'lgan narsa emas, misol uchun juda katta tayyorgarlik ko'rdim. Surpriz sifatida Farangizni xursand qilishga. Sashaga dedim, menga she'r kerak dedim. Chunki bu she'rga dedim, ashla yoziladi dedim. Juda chiroyli musiqa yoziladi dedim. She'rda esa butun mana butun qizlarga onasi bag'ishlagan, misol uchun Farangiz nomi misol uchun shart emas. Hamma biladi, chunki u videoda aynan shu Farangiz uchun yozilgan she'r deb hamma biladi. Menga shu narsa kerak desam, soat 11 da kechasi telefon qilgan bo'lsam, soat 5 da menga she'rini shunday yuborib turibdi-da. Ishonmaysan, deyapti. Menga Farangiz dedi, xuddi mana shunday o'tkazib qo'ydi, dedi, yonimda o'tirdi, dedi, men qo'l qalam oldim, yozib qo'ydim shu she'rni, dedi. Musiqasiga kelganda, shu Atxam degan kompozitor, aranjirovchik Atxam dedim, bu narsa juda chiroyli narsa bo'lishi kerak, iltimos, iltimos. Sam voy Atxam musiqa yozib berdi. Sashaga she'rni yozib berdi. Husan Sarixov butun mana shu videolarni menga terib berib, men aytdimki, slayd show bo'lib, rasm yo'q. Farangiz hayot bo'lish kerak. Farangiz o'sha yerdan qarab turish kerak. Yordam berishdi. O'ylaymanki, Farangizga juda ham yoqdi. Chunki mehr bilan, yuragim bilan qilingan narsa. Ashula atab yozdik. Va qabrlarga tosh qo'ydim. Hozir chunki hammasi birga-birga yotishibdi. Adam, onam, qizim. Unga ham bir kunlik
tabiatçılık kurmadım. O'ziga o'xshagan, juda chiroyli, ixcham arab shaklida yozuvlarni arab shaklida, lekin harflari o'zbekcha. Ism sharflarini yozib juda chiroyli qora tosh qo'yildi. Qur'on kitob shaklida. Atrofini temirdan shunaqa gajeli yanaqa qildik. Mani boradigan joyim faqat shu. Farangiz sizni yoki siz farangizni xafa qilgan holatlar bo'lganmi hayotingizda? Farangiz hech qachon xafa bo'ladigan yoki meni xafa qildiradigan ishni o'zini qilmasdi-da. Men esa balki xafa qilgandirman. Chunki atrofimdagilar voy, nima qilasan? Urushurasan? Bolalari o'zi yaxshi-yu, juda ham yaxshi-yu, tarbiyasi undan ham yaxshi bo'lishini xohlayman dedim-da. Qattiq qo'l bo'lgansiz. Juda qattiq qo'l, lekin bolalarim bilardi, hali ham Firdavs biladi. U gapirishlarim ana qiladi, ichimda ichim bo'shligini biladi. Ikkalasi ham shunaqa bilardi. Shu xafa qilgan bo'lsam, faqat yaxshi bo'lishini xohlardim-da, lekin doim uzrim so'rardim. Doim uzrim so'rardim. Hozir ham farangizdan har kuni ertalab kechirim so'rayman. Agar xafa qilgan bo'lsam. Fatima opa, farangizga qanaqa orzulari bor edi? Ona bo'lish. Chunki hamma narsasi bor edi. Aqli joyida edi. Qo'llari chaqqon edi, misol uchun karyerani o'ylayman. Yoki meni orqamdan, misol uchun mana onasi taniqli-yu, hamma joyga tik-tik-tik kameraga tiqilib, o'tga tiqilib, misol uchun shunaqa qizlar ham bor, bilaman, nechtasini farzand. Juda ham kamtar. Men tortib ana qilaverdim. Yur yonimda yur. Yur anaqaga yur, yur rasmga tushaylik, yur mana intervyu beraylik. Dedi. Bo'lmasam kasb tanlaganimizda shu narsa ham aylangan, muhokama bo'lgan. Farangiz dedim. San Musoqov rejissyorda rol o'ynading. San Bibini teatrda ikkita spektaklda rol o'ynading, Hamza teatrda. San meni teatrimni sahnani orqasida, ortida katta bo'lding. San Dodeni kinolarini ko'rib, juda ham yaxshi san'atni ko'rib, ichida yurgan bolasan. Misol uchun san'at oliygohiga kirganda, kim Farangiz o'qish kerak degan narsa muammosiz o'tardi. San ko'pchilik aytardi, Farangiz diplomsiz aktrisa-yu deyishardi. Chunki hamma narsani juda ham qiyin narsalarni ham o'ynab berardi, yig'lab berardi, kulib berardi. Endi hech qanaqa muammo tug'dirmasdi. Lekin tillaga juda ham yaxshi edi. Koreys tilidan kollejga o'qigan, i rasm chizardi. 9 yil juda professional akademiyada o'qib, o'shani ko'rgazmasini qilishim kerak. Atrofini ramkalagani qilib, agar yordam bersanglar, bir shuni ham qilamiz. Olib qo'yganman dilimga. Lekin jurnalistikani tanladim. O'shada o'qiyman. Dedi. Shu jurnalistik fakultetda o'qidi. Mana bu yerda suratlar bor. Bu har bitta suratda tarix bor. Keling, shuni eslaymiz mana. Bitta necha yosh bo'lgan Farangiz? Bu Oyjondan keyingi davri. Bellatira degan jurnal bor edi. Aynan katta intervyuda fotosessiya qilib. U fotosessiya keyin bizga juda ham oz qoldi, juda ham ko'p joyda ishlatganmiz. Oilaviy arxivimiz bo'lib qoldi, juda ham qanaqadir boshqacha chiqqan.
Bo'tdi, adashmasam, Firdaus bo'tdi, 1-2 yarim yosh bo'lsa, 8 yosh. Qarangiz, bo'tdi 8 yoshda. Bu Oyjon filmida. Bu Oyjon kinosida. Bilasizmi, bu tarixi. Bu Oyjon kinosida ko'rikdan o'tganda takliflar juda ham ko'p bo'ldi. Oxiri o'zim eshitganim radiodan ham, televideniyadan ham Oyjon kinosiga 5 yoshdan 6 yoshgacha bizlarga qiz bola kerak, mana ko'rikka kelinglar, kastingga kelinglar degan e'lon eshitib qolgansizlar. Bo'lgan. Yo'q, undan oldin farangizga taklif qilingandan keyin kelgan va shu probaga bor kelgan deganda men gastrolda bo'ldimmi? BBC bordi farangizni. Farangizni o'sha kinodan o endi nima hammamiz alkash bo'laylikmi? Buvimanchilar, mana ichaman degan g'illay bo'lgan joylarni o'ynattirishgan. O'ynab chiqib ketdi. Oyimga telefon qilib, "Ansam, voy, o'tdi, bola epladi, dilladi." Lekin to'g'risini aytsam, Yaponiyaga boradi bu qiz syomkaga deyishganda, "Ha, bo'ldi, nashman qizim o'tmas ekan" deb ichimdan o'tdi bu gap. Endi baribir bu yo'q, o'zbekchilik. Kimdir pul beradi, kimdir va'da beradi, kimdir o'zinikini tiqadi, lekin farangiz o'ynash kerak, bu faqat farangiz o'ynash kerak degan ichimda qanaqadir fikr tug'ilgan ham. Ozginadan keyin Jamolaga telefon qilib, kelib ketgan kino studiyaga dedilar. Nimaga aytsam, ssenariyni olib ketgan. Voy, nimaga aytsam, voy, tushunmayapsanmi? Qizing o'tdi. O'rni hamma kastinglardan o'tdi. Deb kinoda mana shu o'ziga yarashgan qiliqlari, oynasidan qarashlari o'ynab-o'ynab o'ynadi mana shu kinonchi, o'ynab, kulib, atrofdagilarni yig'latib, birinchi syomka kuni kameralar bilan Komolon mozoriga borganmiz. Dodasini qabrida syomka qilingan joyda bu. Oys bilan gaplashadigan joyda achkilar mana yig'lavurib ko'zlarimni anaqa yomonlashdi. Oy, mana bugun bog'chaga bordim degan narsani eng qiyin epizoddan boshlangan kinosi. Achkisi ham shunda 5 minut qolganda, syomkaga 5 minut qolganda, xudojnik postanovchikdan javobligi qani achki bolaga achki olmadinglarmi desa, va esimizdan chiqib qopti. Shunaqa urushib berdilar. Yondagi optikadan borib, umuman bunga to'g'ri kelmaydigan achki olib kelishgan. Achki katta, mamtiga turmaydi, mamdan tushib ketaverardi. Bola o'shani ham bo'xona qilmasdan, xohlay, xuddi mana qandoq nima kerak bo'lsa, endi Jamolaga kameraning tagida o'tirib olib yig'lavatdi. Bu yerda hammasi operatorlar yig'lavatdi. Endi ta'sirchan bo'lganda, tushib ketyapti, baribir tortib qo'yapti. Mana shu achki o'ynadi shu kinoda. Tortib qo'yurardi, mamtidan o'zgartirishmadi ham keyin shu. O'ziga juda yarashgan do'sha achki. Lekin shunaqa gap bor, misol uchun kinoda o'ynagan narsa inson taqdiringa baribir aylanib ta'sir bo'ladi degan. Ko'zida muammo chiqib qoldi. Juda ko'p rasm chizardi. Yaxshi ko'rmay qoldi. -3.5 gacha. Endi men siqilganlarimni ko'rsatmagan doktorim qolmadi, lekin mana ketishdan oldin 1 yil operatsiya qildirdik. Operatsiya qildirganimizda endi qora achkini taqib olgan, endi men rolda qibrani yo'lda ketayotganimizda bundoq qildi, endi qarab turibman. Endi shunaqa yig'lamoqda bo'lib. Men o'yladimki, qattiq og'riyapti. Shunday qildim, mama dedi. Osmondan qushni ko'rganman dedi. Keyin qo'llarim o'pdi. Vaqtliroq qila olmasding, chunki buni yoshiga qarab qilish kerak ekan, bunaqa operatsiyani, lekin shunaqa minnatdorchilik. Atrofdagi odamlarni ko'raman, farzandlarni ko'raman. Juda ko'p farzandlar hayotda ota-onam qilib berish kerak degan narsa bor. Mana ozgina narsa. Men ona sifatida shu narsani qilishim kerak edi. Shart edi. Qilardim ham. Lekin bu bola bu narsani
shunaqa katta sovg'a qilib qabul qilib oldi va shunaqa minnatdor bo'ldi bundan. Ha, oxirgacha keyin yo'limizda yurgunimizcha, voy, mana bu hovlining nomeri 32 ekan. Voy, mana bunaqa e'londa mana bunaqa ekan. Voy, mana bu dafta shkola bor ekan deb bora borgunimizcha mama ko'zim ko'ryapti dedi. Chivinni ham ko'ryapman dedi. Ana shu ochkini lekin taqqani u paytda muammo yo'q edi ko'zi bilan. Lekin keyin muammo bo'ldi ochki. Taqmadi, uyalgandan taqmadi. Shu. Mana bu sehrli qalpoqcha degan kinoda tushdi. Bu ham o'zingizga nima deydi? Shu oilaviy arxivimizga sovg'a bo'lib qoldi. Tog'liga borib mazza qilib dam olib keldik. Birga o'ynadik, yorimda bo'ldi. Kim yarashardi? O'zbekcha shu ko'ynaylarni kiyib, sochlarini o'rab, do'p kiyish yaxshi ko'rardi. Yarashardi ham. Shu rasm shunda qaydi. Orkestr konsertida borganmiz open air ochilishiga. Hech narsa qilmagan, agarda mundoq kelib qarasangiz-chi, bunaqa hech qanaqa bo'yanmagan. Shu vostochniy anaqada. Lekin juda bu rasmni juda ham yaxshi ko'raman. Yana bitta shunga o'xshagan rasmimiz bor. Butun anaqada turibmiz. Liboslarimiz uzun-uzun ko'rinib turibdi. Juda ham chiroyli rasm. Fatima opa, keling, qizingiz bilan bog'liq eng quvnoq xotiralarni eslaymiz. Manimcha 25 yil davomida har bitta daqiqangiz quvnoq o'tgan bo'lsa kerak. 25 yil xuddi 25 minut o'tib ketdi yoki 2.5 minutli bo'lib ketdi. Chunki odam agarda ketishini bilsa, har bitta lahzasini boshqacha va oxirgisi, mana ketadi-yu, mana o'tib ketadi-yu. Lekin men juda harakat qilardim farangizni hamma joyga, farangizni ham, Firdavsni ham, hamma bolalarimni yonimda olib, chunki biz shunaqa o'sganmiz. Biz sahna ortida gastrollarga borganmiz. Mana samolyotlarda uchib, oyim bilan, dadam bilan, u yankaga, masalan, enagaga ortiqcha puli ham bo'lmagan, lekin onam shunaqa ona ediki, voy, yonimda bo'lsa tinchroq. Farangizni ham shunaqa hamma joyga o'zim birga olib yurardim, chunki uni hech ham xalaq bermasdi. Qatti yurayotgan, xalaq deb, lekin bir marta sahnaga chiqib spektakl o'ynayotganimizda sahnaga chiqib kelgan. Qan anaqadan kulisadan sekin chiqib kelgandi. Rim to'g'risida spektakl o'ynayapmiz. Afina rolini endi eskicha anaqa klassik. Shunda chiqib kelyapti. O da küçük Afina çıkıp gelgen değil. Kiyen sahnede dururken, oy, şu mu dedi? Şunlar şunu götürdü, ha, klip alıp çıkıp gitti de. Falan gizli. Ay, kul gibi bu. Kiyen bir Mart'ta bomba kinosu da. Falan gizli küçük neydi? Bir yaşı 3 aylıydı da. Şu bir yaşı 6 aylıydı. Lekin tıra cüdeyem vakli çıkan. Cüde vakli çıkan. Hazırlaşıp keyin endi emizardimda. Endi baribir shu san'atkor odam boshqacha oddiy odam emasdi. Odam etardilar, yo 99 yo 101 dirdilar. 100% normal odam emas, yo kimdir, yo ko'proq. Ko'proq biladi-da. Keyin o'tirardimda. 1 2 3 qilib emizardimda, u narsani trini kutib turardi. Shunaqa qarab, nini qilardi, tritsam kulardi, emardi. Endi hozir kamerani qo'yib qo'yishdi, spektakl anaqa kino. Jamolaga kamerani tegidi o'tirib olgan, man xalat kiyib, ovsar kelinni o'ynayapman, ro'mollarni qilganman, hali emizaman u paytda. Nima bo'ldi shunda, dazmol qilayotgan qizlarni oldiga shunda stoliga o'tkazib qo'ydimda kichkina qizchani. Chiqsi dedim, o'tirmoqchi dedim-da, u qizlar dazmol qilyapti, o'ris qizlar. Chopib ketdim. Fotiya, kamera deyishdi. Chopib bordim. Endi dubl olishdi, ikkinchi dubl olishdi deb bittasi keldi. Ammo bilaman, u uncha-munchaga yig'lamaydi ham. Kapris qizmasdi. Keyin keldi deb bittasi. Fatima padla. Там ваша дочка что-то просит. Что-то сам.
Damayı, может пить хоть? Нет, мы ей пить дали. Su, bir su. Herkes su. Yani su verirse yine dedi. Oyuncağı bir yedik. Yo dedi. Yine kızık. İğla batım. Sen niye et ne plaç dedi. Ço dedi. Sen Uni fazilatlari haqida gapirib bering. Ideal. Hamma o'zini bolasini maqtaydi. Farangiz boshqacha edi. Farangiz boshqacha edi. Mana so'rang, ko'pchilikdan so'rang. Mana shu milliy kanalda, Wi-Fi kanalda avtotestda qancha ishlagan. O'sha yerdagi darvoza ochib yuradigan shu anaqada ham milisa o'tirgan anaqada ham deb boshqacha ko'rardi. Chunki hammaga qanaqadir muomlasi boshqacha edi. Shu sürpriz qilish juda ham yaxshi ko'radi. Ro'vni soat 12da kimni tug'ilgan kuni bo'lsa, o'rtoqlarining tug'ilgan kuni bo'lsa, eshigini oldiga borib, qatta bo'lsa ham, uzoqda bo'lsa ham, qishloq ichida, boshqa shahardami, 12 ro'vni 00da shahamdan gullay yasab, har bir tug'ilgan kunimga shu ukasi bilan ham menga sürpriz qilish harakat qilishardi, har doim har xil. Keyin Firdavs tug'ilgan kuni bo'ldi. Farangiz yozda o'tgan bo'lsa, 25-dekabrda Firdavs tug'ilgan kuni. Endi ukasini boshqacha qilib tabriklab ana qilmoqchi bo'ldimki, chunki ular doim bizga shunaqa sovg'a qilishardi. Menga bolani misol uchun xursand qilmoqchi bo'ldim-dek. Lekin hamma joyda Farangiz bor-da, mana Farangiz bunaqa qilardi yoki Farangiz bunaqa aytardi yoki bunaqa tabriklardi. Shu o'ksmaslik uchun harakat qilamanki, uni ham ko'ylini olishga. 12 da ko'p katta xotin. Endi o'zim aytamanda. Asosiy tabrigim ertasi kuni edi. Uni ham qanaqa qilib tabriklashni rosa o'yladim. Voy qanaqa qilib qilsamki, bunaqa qilsamki. Rolik qildim Firdavsga va Firdavs bilan o'zimizni qo'shig'imiz bor. Mashinada aytib ketamiz. Bog'oda. Ana o'shani fonida slideshow qilib, yoshligidan chaqaloqligidan oxirgacha Farangiz, endi Farangiz bor, hamma joyda Farangiz. Farangiz birga sahnada bizning teatrimizda sürpriz sifatida ishimdan olib ketasan, repetitsiyadan keyin ketasan. Hamma kursdosh, sinfdoshlarni, yaqin o'rtoqlarni balkonga, qorong'i joyga bekitib qo'ydik-da, hech kim yo'q zalda, qorong'i joyda. Men aytdimki, Firdavs deb anaqa intervyu berishim kerak deb, kamera qaragin, ketdimi dedim kamera. Zalda, zritelniy zalda. Zalga kirdi-da, o'tirdi. Hech kim yo'q edi. Endi bolalar radis bo'lganiga mana qildim-da, anaqa tortib qo'ydik. Endi san'at oliygohda o'qiydi, rejistradada baribir san'atga taalluqli anaqasi bor. Va u narsani baribir nima deydi, baholadi ham de keyin. Uchun emas, lekin ozgina shu bolam ko'ynib xursand bo'lsin. Keyin zalga o'tkazib qo'ydim-da, o'zim sahnaga chiqdim. Sahnaga chiqib aytdim keyin. Endi shuncha rol o'ynaganman sahnada. Lekin sahnada turish juda ham g'alati bo'lar ekan. Sahna oldingda. Bola tushunmadi, oldim. Men ham hayajondaman, g'udani birinchi sinfga borgan qo'rqoq qizlar bo'ladi-yu, shunaqa vaziyatga tushib qoldim-da. Shu maykamni qayerga nima deb boradi qo'limda shu g'alati bo'lar ekan. Sani oldingda turish dedim. Mani hayotimda eng katta sovg'a 25-dekabrda sen tug'ilding. Boshqa lahta qor yoqqanda. Menga Xudoim seni sovg'a qildi. Bugun opam bilan seni tabriklamoqchi edik. Bu eng kichkina narsa mani yuragimda
o'rningni bosolmaydigan narsa, lekin bugun seni tabriklamoqchi edik. Dedim de sahnadan tushib yoniga o'rna qildim de katta ekranda xuddi kinodek aniqani ko'rdik, klip ko'rdik. Keyin bolalar tepadan sürpriz sifatida katta tort olib tushdi. Firdavs, Firdavs. Endi mana iyul bo'lsa, avgust, sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr 5 oy farangiz endi ketgan payt. Undan oldin kechasi soat 12 da Firdavsga juda ham chiroyli parfyum, o'zi yoqtirgan parfyum olib berdim-da, lekin hech yo'lini topmadim qana qilib, lekin shu farangiz xuddi farangiz tabriklagandek bo'lsin dedim-da, xat yozdim. Xat yozdim, farangiz nomidan yozdim. Firdavs uka rosa chiroyli dildagi gapini, Firdavsga kerak bo'lgan gaplarni. Men hozir uzoq odamman. Lekin yoningdaman degan ma'noda. Katta korzinaga u narsani qo'ydim. Parfyumni qo'ydim, xatni qo'ydim. Hamma joyga shag'amni yoqtimdi. Bola ichkarida. Hovlidan sekingina nimadir bo'ldi. Oynadan oshib tushdim. Oynadan oshib tushib, aylanib, qo'shilib jinni bo'lib qoldi lekin. Qish payti 25 dekabr, rosa sovuq. Aylanib o'tdim. Shahamlarni yoqib, darvoza oldida podarkani qo'yib, zvonokni jirin-jirin-jirin-jirin bosib, yana chopib, yana yotog'imga o'rmanib yotib oldim, xuddi hech narsa bo'lmagandek. Ketdi bola. Bola darvozaga ketdi. Ketdi. Eshikni ochdi. Sovg'a turibdi. Xatni oldi, o'qidi. Bir-birimizni aldab yuribmiz shunaqa. O'tib. Parangizni so'nggi kuni haqida gapirib bering. Bir kuni kechasi keldi, yana urushib berdim. Yana shu paytgacha yana ana qilasanmi, ishlarim ko'p ketdi, yana shu ishxonada o'tirib arzimagan pulga shunaqa o'tirasanmi? Men u uchun tug'maganman seni. Sen qanaqa soat 1:30 kechasi yotdi. Ertalab 5:30 turib ketdi. Lekin ketganini ko'rmadim, ko'rolmadim. Chunki men o'zim dazmondan berdim o'sha ko'ynagini. Ketdi, ertalab ketdi-da. Men uyg'otmasdan mushuklarcha ketdi. Oldin taq turuq taq tok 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 ketardi. Bu safar umuman hech qanaqa bilmayam qoldim. Aytdiki, bizlarning kollektivimizda dedim. Rahbarimizdan tug'ilgan kunimda. Xo'p dedim. Endi podarkaga dedi. Oyi dedi. Xo'p, katta ayollar dedi, telefoni yo'q ekan dedi. Shunaqa xursand bo'lardi-da dedi. Yaxshi ko'rardi Tatyanani, juda ham yaqin oldi. Tatyana ham parangiz juda ham yaxshi ko'rardi. Biz yig'ishib telefon oldik. Telefonga ham sen o'zing bording, shuncha odam turganda desa yo'q. Yig'ilishdik men. Xo'p, 5:30 da nimaga sen borishing kerak? Yo'q, men shariklarni, hamma joyga shariklarni osaman deb kelatdi. Xursand bo'lardi. Mashdi. Soat 11 da teatr rassomchilik oliygohida o'zim ishim bor edi. Telefon qila olmadim. Telefonni ola olmadim, lekin hazillashib yetardim. Endi siz katta odam bo'lib qoldingiz-da, biz hech kim emasmiz. Telefon qilsam hech qachon trubkani olmaysiz. Mana band durardi. Majlis protokol tushish kerak bo'lardi. Butta soat 11 da rasmga keldi. Shariklar bilan. Vay. Har xil hamma yosh sharik. Kichkina bolaga o'xshab, xursand xuddi o'zini tug'ilgan kunday.
Yuvarlattı. Her kanakası, mınakası. Şimdi bu bir renkleri var. Maşınaka kılıp, anakakı yerleri var. O kız videosu şu buldu da. Hamamla kaynaşı ki tuşunlar. Bir daha olsun. İşteydi. Telefon buldu. Vay anaka kız iz. Avari bu kaldı. Zinamam travmatologiye geleyim dedi. Ama yok butun. O şimdi hem kudayım. Şunda o geldi. Şimdi sekin yatkızıp koygen. Ben kinoyu hoşladım. Soru uğraman uçtu. Dükkan asımla morgen de. Değilim. Ben gün bu narsa cüddeyem kereyi narsa. Ben bunun kak beraber ben uzun gibi uzun cevap topamayım ben bu mesela. Fatime apa dedi. Bana şu bir minut dedi. Kudum bütün dünyada dedi. Bütün bu mesela bize hamamız trik camıza dedi. Kudu trik. Bu stop kadar yoksa dedi. Bana şu minut, bir minut dedi. Kudu hamar hayatı da tohtap kaldı hamanarsa dedi. Kiyen dedi bir narsa uçuvatkanını gördüm dedi. Osmanlı uçuyordu dedi. Kovur çok kovur. Ben bunu işte sana düşünmedim dedi. Yanında gitmedikken dedi. O zamandan bir iman aldı dedi. Kalaskada dedi, çakalağı bulan dedi. Tratuvarda bu zamanda. Bu da uçta başında durdu. Yarım yolundan otup gitti dedi attı. Hiç kanaka, havadır bu dediğin nasarı. Uzu yok dedi. Hiç, bu mısın? Bir iman, o zamandan hem kirip gelmiş vodka. Adamla karab durmuş dedi. Kalk karabı içinden dedi, teşiği de aldı falan ya yarım. Bu oldu. Yüreği vurup durdu dedi, onun gözü vurup yumulup kalkandı. Başına attık. Nasıl işte doktorlarla yaklaşırken ben keyin. Ne makliş mümkün dedi, karaka. Yok. Hiç katı geçine sakma geldim. Agadım da. Ha, hal gaple ham chiqib ketdi. Voy, bachaqa chiqib ketgan boshim narsa bu. Ma o'zim yuvishga kirdim qizimdan. Hammasiga aytdim, bitta narsa. Aytdim hozirdim. Meni qo'rqishdi hamma. Bitta vazifam qoldi deb. Bitta qarzim qoldi. Qizimdan. Uzun çakalı aldı, yumurtup koyamam dedim. Saçını vurup ana uçandan kin hiç nasıl esimde yok. Ben aldım hiç olmazdım ben. Benim bize hem kin onun içi de buz yalnız, yürü yalnız şunun içi de odam kanakası gel. Doğru yürüp durgan adam daha nge başkaça bulup yok ki hayalı da yok ki esi de komiydi gen narsalarını uzu bu miydi eğer bu sohba sohba olsa bu miydi o narsa hamaz korktu ki ben dedim ki korkmayın dedim otun oyu gem ettim bu mudur bana karzım dedim bitti kuzu yaşını topayım ben dedim kaldı ki intikeyim ben dedim hayatımda ona kadar narsanı korumayan ben dedim. Saçlarımı taram, yaplaşıp, upup, haylaştım. Kim çıkıp gitmedikken de, tavutunu kurtarıp gitmedikken, fakat kızım Musakıf geçişti. Musakıf, camına kebir, 20 yaşta karıdı. Babur yoldaşım. Belki de adamı kurdum, o isimde yok. Şimdi ki arkasından, haması uşuydu, uçtu, turttu adam. İhtimaz koyu var, yine ben uzunmu tanıyam. Ben iz kuşumda ben dedim. Tinç koyuyla ben dedim. İki ağız kapım var dedi. İn uçuk edildi. Şahane yıktırak duhamadan nasıl taşışken gelinceklerdi.
Joylarin jannatdamiz bola. Bo'ldi. Hayot to'xtab. Qo'lni tirishdim, keyin doktor chaqirgan. Hayot to'xtadi. Bitta narsa bor. Jannatlarda meni kutib olish. Endi buni kutaman deya olmayman, chunki gunoh qilaman o'g'limga nisbatan. Lekin bilamanki, u meni kutib oladi. Endi birga bo'lamiz. Inshaalloh. Fatima opa. Keling, qizingizga xat yozamiz. Asal bola. Bola canım. Farangiz. Sen uzoqdasan. Lekin biz Firdavs bilan seni har kuni kutamiz. Har kuni so'rayman. Tushlarimga kirgin deb. Seni juda sog'indik. Bilaman. Sen hamisha Firdavsga yordam berasan. Onu senge topşırdım. Seni ise Xudoga. Sen bilen albatta uçuruşamız Osmanlarda. Cennetlerde. Rahmat senge. Canım bonum. Fatima opa, kelganingiz uchun katta rahmat. Sizi qiynagan bo'lsak uzr. İlohim farangizni joy jannatdan bo'lsin. Sizga Xudodan kuch-quvvat, sog'lik, uzoq umr tilaymiz. Rahmat. İlohim Firdavsni rohatini, to'ylarini ko'rib yurish nasib qilsin sizga. Ko'p-ko'p nevaralaringizga bosh bo'lib, bu-bo'lib yurish nasib qilsin sizga. İlohim to'ylaringizda xizmat qilish nasib qilsin bizga. Sog' bo'ling İlohim. Rahmat. Xotiringiz uchun rahmat. E'tiboringiz uchun rahmat. Taklif uchun rahmat. Salomat bo'ling. Maqsadimiz kimningdir yarador qalbini tirnash emas. Biz sevimlilarni sevgimiz boricha xotirlashni istadik. Bu istak qalbimizdan ko'zlarimizga, ko'zlarimizdan so'zlarimizga ko'chdi xolos. Ishoning, qalbimiz to'la sog'inch va biz sog'inish uchun yaralganmiz. Bu Sog'indim loyihasi edi.